Hey, 39 yoshga nari keldi deb umoqlar. Ma umoqninki 44 yoshga kirgan Sanamjan degan qiz bo'ldi, bu mening adam. Oldingi sonlarda ko'rsatib edimg'u, gard gard qilmay turib, vashshidam yuzlarninki mushu o'rinlaringlarning tövanga sanglab mo'mayga o'xshash bo'lib ketgan yerlaringlarni hal qilamiz deb qolgandik. Mana 20 necha kundan keyingi unumi mana mava. Oldingi sonlarda necha sonni tortib chiqargandim, lekin nima sababdanki yutib tushirib qolibdi. Ana mushu rasmda mana buncha aniq ko'ra olasizlar, mana mushtaq unumga ega bo'la olasizlar. Buningga gard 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 qilmaymiz, faqat nuqta belgilash orqali yuqori ko'tarildi yuzingiz. Mushu turga qiziqsanglar, 187 0369 62 53, 187 0369 62 53 degan nomerimni qo'shish orqali maslahat so'rasanglar bo'ldi umoqlar. Mana ma bo'lsa 44 yoshli qizniki hozirgi ma o'rin, ma o'rinlar biroq yo'qolib payz bo'lib ketdi. Mana, rozi bo'ldingizmi? Rozi bo'ldim. Xo'sh.